Ubaydulloh birodarimiz savol beryaptilar. Assalomu alaykum. Siz dinni niqob qilib musulmonlarni ongini zaharlab, har xil yo'llarga va boringki yurtga xiyonat qilishgacha majbur qilayotgan, o'zini musulmonman deb aytayotgan odamlarga nisbatan fikringiz qanaqa? Ular aslida kim va asl basharalarini ochib bera olasizmi? Javobingiz uchun oldindan rahmat, Alloh rozi bo'lsin debdi. Va alaykum assalom, barcha salom berganlarga Alloh hammalarimizdan rozi bo'lsin. Xullas, savolga to'xtaydigan bo'lsak, bugungi kundagi aksari suratda odamlar ishlatib yuradigan gaplar. Ya'ni bu savol yangi savol emas, juda ko'p o'rinda, juda ko'p bahslarga sabab bo'ladigan savol. Va bu yerda ishlatilayotgan so'zlar ham hammasi shunaqangi juda ham mashhur so'zlar. Deb aytganda, haligi bugungi til bilan aytganda shablon so'zlar desa ham bo'ladi. Har kim o'z maqsadida har xil tarafga burib juda ko'p ishlatadigan so'zlar. Shuning uchun yuqorida aytilgan savoldagi so'zlarni avval so'z holatida tushunishlikka harakat qilsak. Nimaga deganda, bir mavzuda avval so'zni nimaligiga e'tibor berishlik o'ta muhim. So'zni qanaqaligi berilayotgan savolni qanday savol ekanini ko'rsatadi. Undan tashqari, berilayotgan savoldagi so'zlarni odamlar har xil tushunadi. Shuning uchun aniq bir tarafga qaratib, shu so'zlarni o'ziga ozgina izoh bersangiz, keyin savolga umumiy qilib javob berishga harakat qilsak. Ya'ni dinni niqob qilib degan so'z bugungi kunda eng mashhur so'zlardan bittasi. Ya'ni dinni niqob qilib uni qildi, buni qildi degan juda ham ko'p ishlatiladigan bugungi kunda masalan O'zbekiston televideniyasini eng asosiy mavzulari va eng asosiy yuritadigan bahslarini to'rida turadigan so'z. O'zi shu dinni niqob qilish degan so'zda nimani tushunishligimiz kerak? Birinchisi, niqob degan so'zni hammalarimiz bilamiz. O'rischasi maska. Odatda shu o'rischadan kirib kelgan haligi iboralar bizdan niqob qilish degan so'z avvallari unaqa mashhur so'z bo'lgan emas. O'rislarda haligi maska qilib olding, maskani yech degan narsalar bizga o'shunday kirib kelib, bizda ham shu mashhur ishlatiladigan iboralarga aylanib qoldi. Ya'ni niqob qilish deganda o'zini asli basharasini yashirib, asli basharasini o'rniga berigi boshqalarga o'zini ko'rsatmoqchi bo'lgan tarafini ko'rsatib qo'yishlikni niqob qilish deydi. Endi dinni niqob qilish deganda dinni qanday qilib niqob qilsa bo'ladi? O'zi dinni niqob qatori ishlatsa bo'ladimi? Dinni niqob qilishda holati, voqeasi qanaqa bo'ladi? Qaysi odamlarni dinni niqob qilib oldi degan so'z bilan o'sha odamlarga murojaat qilsak bo'ladi. Shu narsalarga to'xtalib o'tsak. Din aslida Alloh subhanahu va taolo tarafidan bandalarga ularni hamma ishlarini tartibga solish uchun tushirgan qonun qoidalarini majmuasini din deb qo'yamiz. O'sha qonun qoidalar yo yaratuvchi bilan bandani o'rtasidagi ishlar bo'ladi, ya'ni ibodatlar va aqidalar. Ya'ni banda bilan Xudoni o'rtasidagi bo'ladigan ishlar. Bunga boshqa hech kimda aloqasi yo'q. Ya'ni Alloh bilan insonni o'rtasidagi aloqalar, insonni Allohga sig'inishi va Alloh ishon degan narsaga ishonib, ishonma degan narsaga ishonmasligi. Mana shu insonni Alloh bilan bo'lgan aloqasi. Ikkinchisi, insonni o'zi bilan o'zi bo'lgan aloqasi bor. Bu yeb ichishligi, kiyim kechagi, axloqi, shunga o'xshagan, ya'ni o'zini o'zi bilan bo'ladigan aloqasi, ya'ni boshqalarga buni aloqasi yo'q. Ya'ni o'zini ichida, ya'ni o'zini ustida qiladigan ishlar. Endi uchinchi insonda aloqasi bor, o'zi bilan boshqa insonlarda o'rtasida bo'lgan aloqa. Masalan, muomalatlar, yo bo'lmasam bir jazo choralari, yo bo'lmasam ichki tashqi siyosiy holatlar, ijtimoiy holatlar, iqtisodiy holatlar. Mana shularda hammasi insonni boshqa insonlar bilan bo'ladigan muomalalariga kiradi. Yuqorida biz aytgan din degan narsa mana shu 3 ta narsani yechish kerak. Birinchisi, insonni Alloh bilan bo'lgan aloqasini, ya'ni ibodat va aqidalarini.
ikkinchisi insonni o'zi bilan o'zi bo'lgan aloqalari. Ya'ni yeb ichishligi, axloqi, kiyim kechagi, shunga o'xshagan ishlari. Endi uchinchisi insonni boshqa insonlar bilan bo'ladigan aloqasini ham Alloh subhanahu va taolo o'sha din degan o'zini qoidalari bilan yechib bergan. Buni bizga o'rgatganlar Allohning payg'ambarlari. Ya'ni eng oxirgi payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi va sallam qiyomatgacha bo'lgan butun insoniyat uchun mana shu uchala mavzuni yaxshilab, tiniq, chiroyli qilib yetkizib, hayotida o'zi ijro qilib ko'rsatib berish uchun Alloh tomonidan bizga elchi qilib jo'natilgan. Ya'ni arabcha qilaysa Rasululloh, ya'ni Allohning elchisi. Endi mana shu din degan narsani qisqacha tasavvur qildik. Endi shuni qanday qilib niqob qilinadi? Yuqorida aytayotgan din degan narsani bir niqob qatori ishlatsa bo'ladimi? Desa, ba'zi bir suratlarda niqob qatori ishlatsa ham bo'ladi bu narsani. Masalan, qaysi suratda desa, bu haqida payg'ambar sollallohu alayhi va sallamda hadislari bor. Abu Hurayra roziyallohu anhu rivoyat qilgan. Man ta'allama ilman mimman yubtagha bihi wajhullohi azza va jalla la yata'allamuhu illa liyusiba bihi aradan min ad-dunya lam yajid arfal jannati yawmal qiyamah degan. Kim Alloh subhanahu va taoloning roziligini istash uchun olinadigan ilmdi. Yuqorida biz aytgan insonni o'zi bilan boshqalar bilan yaratuvchiman bo'lgan hamma aloqalarini bizga Alloh subhanahu va taolo payg'ambari orqali o'rgatdi. Va hayotda Alloh subhanahu va taolo aytganda yashash uchun mana shu ilmni zarurat qilib qo'ydi, ya'ni farz qildi. Endi mana shu Allohning roziligini ko'zlaydigan ilmdi. Kimdir birov dunyo matosini ko'zlab turib o'rgansa, ya'ni mana shu dunyoda, mana shu dunyoda. Ya'ni oxiratda emas, oxiratda Alloh taolaning yuzi yorug' bo'lishligi uchun mana shuni o'rganib, yuqoridagi narsalarda Alloh aytgandek qilishligi vojib edi. Endi shuni Allohning roziligini o'ylamasdan dunyoviy foydalari uchun. Ya'ni bu yerdagi dunyoviy foydalar degani oxiratidan umid qilmasdan dunyoviy foydalari uchun o'rganib qoladigan bo'lsa, qiyomat kunida deyapti, u odam jannatda hatto hidini ham hidlamaydi deyapti. Bu degani misoli qanaqa bo'ladi buni? Misolini aytib ko'rsatmasak, bu hadisni tasavvuriga qiyin odamlarga. Masalan, Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimni nimaga tushirdi desa, yuqorida aytgan o'zi bilan boshqalar bilan yaratuvchiman bo'ladigan aloqalarni tartibga solsin deb tushirdi. Mana o'zbekcha ma'nolarini, o'zbekcha tafsirlarini o'qisanglar, bu narsalar ochiq-oydin ko'rinadi. Endi shu aytilgan oyatlardagi hukmlarni joyiga qo'ymasdan, Alloh oyatlarda talab qilgan majburiyatlarni his qilmasdan shu Allohning kitobini kimlargadir yo'l top berish uchun. Odatda kimga yo'l top beriladi desa, o'zidan ustun bo'lgan, unga zulm o'tkazayotgan yo uni qistovga olayotgan yo uni shundan majbur qilib talab qilayotgan bir insonga yo'l top beriladi odatda. Ya'ni zaif, bechora, gapi o'tmaydigan odamga odatda yo'l top berish uchun dinni buzilmaydi. Odat shunaqa. Qachon unga ko'pincha talab qilinsa, yo bo'lmasam o'sha dinga yo'l top berayotgan, buzayotgan odam nariga odamdan nimanidir umid qilsa dunyoda. Ya'ni dunyo matosidan bir narsani umid qilsa, mol dunyomi, yana shunga o'xshagan narsalarmi? Shunaqa mahalda dinni o'zini aslidan boshqa joylarga ishlatishlikka o'tadi. Oyatlarda ochiq bayon qilingan, ya'ni tavhid deyotgan narsa Allohni hamma yaxshi sifatlarda yakkalashlik, ya'ni hech kimni unga sherik qilmasdan yolg'iz Alloh subhanahu va taoloning qo'lida deb bilishlik. Ikkinchi narsa, hayotimizda biz yashayotgan ishlarni ham hammasini yechimini yuqorida aytib o'tganda insonni o'zi bilan boshqalar bilan yaratuvchisi bilan bo'lgan har qanday aloqasini ustidan hukm chiqaradigan zotni Alloh deb tan olishlik. Bu islom aqidasini asosiy bir targ'ib qiladigan narsalardan. Oyatda keladi inil hukmi illa lillah. Ya'ni hukm qilishlik Allohning o'zigagina xos degan. Demak, mana shu suratda Allohning o'ziga xos bo'lgan hukmlarida, Allohning o'ziga xos bo'lgan boshqaruvni endi boshqa insonlarning manfaatiga
to'g'rilab berishlik uchun dinni qiyshaytirib, yo bu yoqdan buzib, yo bo'lmasam noto'g'ri talqin qilib aytish dindan o'zini dunyoviy foydasiga foydalanish bo'ladi.